Salomonga bot ismini qanday qilib tahrirlasa bo'ladi? Xo'p, biz Qo'yish editor dasturidan Counter Strike papkasiga kirib olamiz. Strike papkasiga kiramiz. Va bot profiliga kiramiz. Faqat bir oltada emas, Counter Strike Global, Counter Strike Source ularda ham o'zgartirsa bo'ladi. Kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin do'stlar. Videodan nimadir o'rgangan bo'lsanglar xursandman. Like bosishni unutmanglar. Xayr, keyingi videogacha.